Hayda polvon. Talanka gap qilasan. Talanka gap qilasan. Talanka gap qilasan. Kalankaga haydaysan. Hayda kalanka gap qilasan. Ishlamaydi buni ham hech kim. Hayda kalankaga borasan, polvon, kalankaga bor. Foydasi yo'q, kalankaga ber, kalankaga. Hayda polvon. Hayda polvon. Hayda. Hayda polvon. Mingapga otning kallasini bir bu yoqqa bor. Oh, halol eshniqi. Polvon kalankaga olib kelasan. Nosay biyikib hayda kalankaga. Hayda polvon, kalankaga olib kelasan. Kalankaga olib qildim mayli. Kalankaga olib kelasan. Kiymasa bermas. Kalankaga olib kelasan. Endi olib qildiray. Kalankaga olib kelasan. Hayda polvon. Olib qolasan. Ayam hisobidan 50 dollar. Kalankaga olib kelasan. Hayda polvon. Sahnaga kalankaga olib kelasan. Hayda polvon. Olib kelasan, kalankaga olib kelasan. Kalankaga olib kelasan. Hayda polvon. Hayda. Hayda polvon. Kalankaga olib kelasan. Kalankaga olib kelasan. Alon polvonniki. Yaga hayda. Dilshod polvon qilich domla qilich domlaning Sudirala avlodi bilan yakka vaqt qildi. Halol. Og'a bitta bahram. Chaqir, chaqir, ikkalab chaqir, ikki bir chiqar. Og'a bitta. Og'abek, tasavvurni. Ayt. Ikkalab Bahrom polvon, ot. Samandarboyning chashmasi bilan yakka o'ynaltirdi. Halol. Og'a. Og'abek polvon. Abduvosit boyning ko'k bo'risi bilan halollab tayladi. Halol. Endi shuni og'aning nomidan yana bitta aytib berasan. Og'a tushuntirib aytadi. Rahmat. Halol. Halol taylash. Mavlon polvon. Ot. Ot kimniki? Sherzod boyning Marshal qahvoti bilan hoppa halol qildi. Halol. Mavlon bu bor yana. Nortay bir chiqib pastga Nortay. Hayda Nortay, pastga indir. Bilajib chichiringizda. Ey, bilakjipni chichay, bilakjibing kimda bo'lsa? Qolaolmassin, bilajib. Ey, bilakjib bo'lsa sovrin taka. Ey, bilakjipni tayla, bilakjipni chech. Ha, bilakjipni. Ey, bilakjipni tayla Nortay, bilakjipdan taylab chavay Nortay. Senga jarashmaydi, katta polvonga jarashmaydi. Oldiga olib ketib qolsa olib qo'yadi. Qarmasa. Ey polvon taylab chavay bilajibdi chichay polvon. Odam bo'lsa javob. Ey polvon bilajibdi chichinga polvon ey polvon. Hayda 50 dollar. Yakka qilasan. Hayda polvon. Taka ko'tarildi. Hayda, chiqasan polvon, chiqib ketib qolmasan. Hayda yakka qilasan. Ildar Berka! Berki polvon. Berki. Ildar Berka, Ildar! Hayda polvon. Halol. Qoratqi halol. Halol. Almandar akaning zoti halol. Hay Tudabi polvon aytaman. Almandarga qattiroq king, Almandar aka. Oti tanishtirib ketding, otning laqabini, ismini bilmaymiz. O'zimizdan mahalliy polvonlardan Almandar akaning Almandar polvon ot o'zining Oqsaroy degan laqabli oti bilan yakka qilib tayladi halol polvonniki. Omadingizni bersin polvon. Hisobidan 50 dollar. Hayda, menga to'g'rilab hayda. Halol polvonniki. O'zimizning mahalliy polvon, Yashil polvon, ot Hamza akaning Qilchal Malika degan laqabli oti bilan hoppa halol qildi. Shega tayla bilan og'a, shega tayla, og'a tayla shega. Satakda. Ot o'zi laqabini ham ayting. Otning laqabini ayting. O'zimizning mahalliy polvon, katta polvonlardan Alisher polvon ot o'zining Everest degan laqabli oti bilan hoppa halol qilib taylan ekan. Barbanda. Aytansan. Hayda. Hayda! Hayda! Halol polvonniki, otangga rahmat sening. Botir tog'ani hisobini aytgan. O'zimizning mahalliy polvon Botir polvon ot Almandar boyning Xushxur laqabli oti bilan yakka qilib tayladi halol. Ismingizni ayting polvon bor. Nurali polvon ot Boymurod akaning Lazir degan laqabli oti bilan hoppa halol qildi. Halol. Yakka. Hamid boyning hisobidan 50 dollar. Yakkaga o'ynatasan polvon. Hayda polvon. Hamid boyning Hamid akaning hisobidan 50 dollar. Yakka qilasan. Hayda polvon. Hayda polvon. 50 dollar. Hayda polvon. Hayda polvon. Hayda. Hayda polvon. 50 hayda polvon. Hayda polvon. Halol polvonniki. Halol. Mikrofonga ayting ham. Kurash Nural polvon hisobi. Tuda bo'lsin. Tuda bo'lsin. Xudo bu aytaman. O mahalliy polvon, Yashka polvon, ot Hamza buvaning Qilchan Malika laqabli oti bilan hoppa halol qildi. Hamid boz otini berib. Bolangiz sizga. Noltay polvon, ot Monnamboyning tezkor laqabli oti bilan hoppa halol qildi. Davlat tog'a bir zot aytaylik, shu yerda aylan. Davlat aka, bir zot aytay aka. Barakalla, tayyorlar sotib sotib. Davlat aka. Davlat aka, bir zot aytay. Davlatimiz kutan. Hayda polvon. Nurali polvonning hisobidan $50 halollab aydalasan. Iskandar buvaning tufoni mana Og'abek polvon $50 berib tashladi. Halol. Hayda polvon. Hayda. Hayda. Молодец. Halol. O'zimizdan Mavlon polvon ot. Hamid buvaning boykala qafloti bilan hoppa halol qilib tayladi. Halol polvonniki. Sen yanga mandan buvaning otining zotini bildingmi? Mandan buvaning otining zotini. To'xta, 5 ming bir. Kechib ketyapti deyapsizlar-ki. Kimning nomidan desang? Kimning nomidan? Odil Dabullan. 5 ming bir. Odil Dabullan. Haydaysan polvon. Odil fermerning nomidan $50. Yakkaga olib kelasan. Kalankaga olib kelasan polvon. Kalankaga olib kelasan. Erka! Erka! Mavlam Berka, qoyilib yoqqa. Haydaysan polvon. Sahnaga olib kelasan polvon. Odil fermerning hisobidan $50. Ot. Hamid buvaning boykasi bilan yakkala o'ynab tayladi. Mavlan. Bir tarafga olibdilar, aytdan ularga qora. $100 bo'ldi shuzda. $100. Odil fermerning nomidan $100. Kalankaga olib kelasan. Kalankaga hayda polvon. $150. Kalankaga olib kelasan. Odil fermerning nomidan $150. Kalankaga olib kelasan. $150. Odil fermerning Hayda! Hayda polvon. Bosh pakayoli Abduvali polvonda. Aman Allohu akbar. Hammani shunday Bizni chapan zatcharingizlar. Gashtalarga yetkazib bersin.